Hozir she'r aytamiz. Jannat she'ri chiroyli chiqqan deganlar birni bosamiz, Abbos she'ri deganlar ikkini tashlaymiz. Boshlang. Tasodiflar yo'q bu dunyoda. Uchrashmadik ikkimiz bekor Allohimning rejalarida biz anglamas buyuk hikmat bor. Sen qayda-yu, men qayda edim. Go'yo quyosh, go'yo oy ayro. Agar buni Alloh istamaganda bo'larmiding qarshimda paydo? Uchrashmaydi daryoga daryo, qushlar sira ketmas to'qnashib, borligimni bilgandek go'yo kelarmiding dovonlar ushib. Sen taqdirga ishonasanmi? Ko'rganmisan meni qaydadir? Bilsang buni taqdir derlar. Azizim, taqdir. Yo, yo, yo. Nahotki shu bo'lsa sevgi? Unday qilmanglar. Unday, ey, man unday qilmanglar, unday qilmanglar. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Endi men yarimmi? Yolvorib so'rayman kunda Xudodan seni unutishga bir imkon bersin. Isming joy olmasin endi duodan, so'ng qanday yashatsa yashataversin. Gunohlarim bisyor bilgan bilmagan. Ammo sen ularning eng oliysisan, hech kim tanimagan, hech kim ko'rmagan. Pinhon xatoyimning chiroylisisan. Garchi ming bo'lakka bo'lindi yurak, garchi sevganimga pushaymon edim. Nonko'rlik qilmayman tan olish kerak, seni sevgan paytim chiroyli edim. हो गया है तुझको तो प्यार सजना, लाख कर ले तू इनकार सजना।